Hammaga salom. Bugun biz sizlar bilan makiyaj qilamiz. Всем, всем, всем привет! Birinchi bo'lib yuzimizga тоналка qilamiz. Men seni ko'ryapman. Ko'zimizni ostiga, tishimizga ham тоналка surtamiz. Endi bo'lsa ko'zimizga консилер surtamiz. Ko'p ko'p qo'ymaymiz, qizlar. Mo'ylovlarimizni ham yopishimiz kerak ekan. Mana shunaqa qilib otvoramiz. Yaxshi makiyaj chiqyapti degan umiddamiz. Like, подписка bosish esinglardan chiqmasin. Endi bo'lsa, asal qizlarjonlar, yuzimizga румяна surtamiz. Makiyajimiz juda ham chiroyli chiqyapti. Mana, qizlar, labimizga pomada surtamiz. Ha, тушь surtar ekanmiz. Ehtiyot bo'lamiz. Sekin sekin qo'yamiz. Shunaqa qilib keyin xolam qo'yar ekanmiz. Sal qo'limiz qiyshiq, bizani egri. Beshikda noto'g'ri yotganmiz. Shunaqa. O'zinglar ko'rib turganinglardek, Dudosh bizga mana shunaqa chiroyli makiyaj qilib qo'ydi. Buni hoziroq yuvib tashlamasak bo'lmaydi. Mana man makiyajlarimni ham yuvib, yuzimga уход larimni qilib keldim va man hozir eng oxirgisi bo'lib mana shu XSYdan yangi chiqqan kremni surtaman, chunki bu уходовый kosmetikalarni ishlatib bo'lganinglardan keyin eng oxirida aynan mana shu kremni ishlatishinglar kerak bo'ladi.